Men qizil baliq go'shtiman. Yuragingga kuch, miyangga quvvat beraman. Meni tez-tez yeb turinglar. Biz konservalangan mevalarmiz. İçimiz shakar siropiga to'la. Vitaminimiz kam, kaloriyamiz ko'p. Biz gazli ichimliklarmiz. İçimiz shakar va sun'iy qo'shimchalarga to'g'ila. Tishlaringni yemiramiz, vazningni oshiramiz. Men yer yong'oqman. Mushaklarga kuch, tanaga energiya beraman. Oqsilga boyman, uzoq to'qlik hissi yarataman. Oz-ozdan yesang yey, foydam ko'p. Men yong'oqman. Miyani kuchaytiraman, xotirani yaxshilayman. Yurakka foydaman, tanangga sog'lom yog' beraman. Har kuni ozgina shin, kuch va baraka. Men o'rmon yong'og'iman. Yuragingni asrayman, miyangni quvvatlayman, tanangga foydali yog' va vitaminlar beraman. Biz shirinliklarmiz. Bolalarning tishlarini buzamiz, diqqatini pasaytiramiz. Ko'p yesami, semirish. Men qayta ishlangan go'shtman. İçim tuz, yog' va kimyoviy qo'shimchalarga to'la. Ko'p yesang, Biz o'rmon mevalarimiz. Tanangni antioksidant bilan himoyalaymiz. Immunitetingni kuchaytirib, yoshlikni asraymiz. Men ismaloqman. Qoningni kuchaytiraman, tanangga temir beraman. Ko'zlaring, mushaklaring va immunitetingni qo'llab-quvvatlayman. Men yashilman, men sog'liqqa yaqinman. Salom. Men bananman, qaytdi. Tanaga tez energiya beraman. Asablarni tinchlantiraman, charchoqni kamaytiraman. Salom, men apelsin sharbatiman. Immunitetingni mustahkamlayman. Tanani C vitamini bilan to'ldiraman. Charchoqni kamaytirib, men oqsilga boyman. Mushaklaringni mustahkamlayman. Miyangni oziqlantiraman. To'g'ri pishsam, men sog'lig'ingga do'stman. Oddiyman men, lekin foydam katta. Men ismaloqman. Qoningni kuchaytiraman, tanangga temir beraman. Ko'zlaring, mushaklaring va immunitetingni qo'llab-quvvatlayman. Men yashilman, men sog'liqqa yaqinman. Men limonli suvman. Tanangni namlayman, hazmingni uyg'otaman, organizmingni tozalab, energiya beraman. Oddiyman, lekin sog'lom odatman. Men keshiyuman. Yurakka foydali yog'lar beraman, suyaklarni mustahkamlayman, tanangga energiya va kuch qo'shaman. Me'yorida yesang-u, sog'liq uchun zo'r tanlovman. Posnan. Men bodomman. Miya faoliyatini qo'llab-quvvatlayman. Yurak uchun foydaliman. Energiya beraman. Terini va xotirani mustahkam. Men Braziliya yong'og'iman. Qalqonsimon bezga foydali moddalarga boyman. Immunitetingni qo'llab-quvvatlayman, tanangni kuchaytiraman. Kuniga ozgina shum yetarli foyda. Men xurmoman. Ro'za uchun juda foydaliman. Men tez quvvat beraman. Ochlikni bosaman, tanaga kuch bag'ishlayman. Men kiviman. Ro'za paytida hazmni yaxshilayman, chanqoqni kamaytiraman. Yonimdagi suv bilan tanani tez tiklayman. Men uzumman. Ro'za paytida tez quvvat beraman. Qon aylanishini yaxshilab, tanani tiklayman. Men apelsinman. Ro'za paytida tanani vitamin C bilan boyitaman. Chanqoqni kamaytirib, immunitetni mustahkamlayman. Men tarvuzman. Ro'za paytida tanani suv bilan to'ydiraman. Chanqoqni bosaman, tanani yengillashtiraman. Men olman. Ro'za paytida tanani tozalashga yordam beraman. Chanqoqni kamaytirib, yengillik baxsh etaman. Men bananman. Ro'za uchun foydaliman. Men tanaga tez energiya beraman. Oshqozonni yengillashtirib, charchoqni kamaytiraman. Men anorman. Ro'za paytida qonni tozalashga yordam beraman. Tanaga quvvat berib, holsizlikni kamaytiraman. G'aflatda qolmang. Bugun baroat kechasi. Duoda bo'ling. Ro'za paytida foydali maslahatlar yoqsa, obuna bo'ling. Men grek yo'g'urtiman. Ichagingni tinchlantiraman, hazmingni yengillashtiraman. Oqsilga boyman, to'ydiraman. Make the healthy choice every day. Men asalli va yong'oqli bo'lachkaman. Meni yesangiz, tomog'ingiz qurib, suvsirab qolasizlar. Men makka jo'xorili chipsman. Men juda achchiqman. Meni achchiq shinavandalari yeydi. Meni shirinlikdan keyin yeyishni tavsiya qilmayman. Men achchiq nonman. Meni ko'p yesangiz men oshqozoningiz qiynaladi. Ozgina yesangiz men ishtaha ochiladi. Men sendvijman. Meni foydam bor. Lekin ko'p yesangiz vazn qo'shiladi. Men tuzli, quruq tayoqchaman. Meni suvsiz yemang. Men juda quruqman. Men murabboli pirogman. Men juda shirin va shakarga boyman. Maslahatim, ertalab yemang. Men asalli va yong'oqli bo'lachkaman. Meni yesangiz, tomog'ingiz qurib, suvsirab qolasizlar. Men quruq skonman. Meni choy yoki suvsiz yeyish juda katta xato, chunki tiqilib qolishingiz mumkin. Men uzumman. Menda tabiiy shakar ko'p. Shuning uchun meni kechqurun yemang. Qorningizni o'g'ritishim mumkin.
Men qo'ziqorinman, kam kaloriyaman, lekin foydaga boyman. Meni yesangiz tanangiz yengillashadi va kuch olasiz. Men grechkaman. Qornni uzoq vaqt to'ydiraman. Vazn tashlashga va kuch topishga yordam beraman. Men yalpizman. Oshqozonni tinchlantiraman. Dam bo'lishga va yengillik berishga yordam beraman. Men qovoq urug'iman. Tanaga kuch beraman. Yurak va immunitetga foydaman. Men lavlagiman O'rzay. Qon aylanishini yaxshilayman. Energiya beraman. Men papayaman. Hazmni yaxshilayman. Ichaklarga yengillik beraman. Tana uchun foydaliman. Men kiviman. Yog' yoqishga yordam beraman. Ichaklarni tozalayman. Ro'zadan keyin ham foydaliman. Men karamman, juda ko'p yesa, qorin dam bo'ladi. Gaz paydo qilaman. Ba'zilar uchun hazm qilish qiyin. Men ko'kchoyman. Tanani tinchlantiraman. Ichni tozalayman. Har kuni me'yorida ichsangizmanch, sog'liqni asrayman. Men karamman. Ichaklar uchun foydaliman. Tanani tozalayman. Meni yeb, sog'lom hayotni tanlang. Men avokadoman. Tanaga kuch beraman, sog'liqni mustahkamlayman. Meni yeb, to'g'ri ovqatlanishni tanlang. Men ismaloqman. Temirga boyman. Kuch va quvvat beraman. Sog'lom bo'lishni istasangiz, meni tanlang. Qon aylanishini yaxshilayman. Tanani kuchaytiraman. Meni tanlasangiz, sog'lig'ingizga foyda qilasiz. Men nokman. Hazmni yengillashtiraman, tanani sokinlashtiraman. Yengil ovqat istasangizmi, men to'g'ri tanlovman. Men lavr bargiman. Meni kiyim javoningizga, buyumlaringiz orasiga qo'ying. Kuyalar mening hidimni yomon ko'radi. Shuning uchun kiyimlaringiz xavfsiz qoladi. Meni quriting, yoqing va tutunimni tarqating. Men hasharotlar, pashshalar, chivinlar va hatto chumolilarni ham haydayman. Meni un, guruch yoki makaron idishlaringizga solib qo'ying. Ombor qo'ng'izlari hidimga toqat qila olmaydi va ozuqalaringizdan butunlay uzoq yuradi. Xushbo'y hidim asablaringizni tinchlantiradi. Yostig'ingiz ostiga 1-2 dona barg qo'yib ko'ring, zumda uyquga ketasiz. Meni issiq suvga solib, bug'idan nafas oling. Shamollaganda nafasni osonlashtiraman. Burun bitishini ochaman va yo'qtalni to'xtataman. Uxlashdan oldin meni vannaga soling. Yog'im mushaklarni bo'shashtiradi, charchoqni ketkazadi va terini tinchlantiradi. Obuna bo'lishni ham unutmang. Qon aylanishini yaxshilayman. Tanani kuchaytiraman. Meni tanlasangiz, sog'lig'ingizga foyda qilasiz. Men lavlagiman O'rzay. Qon aylanishini yaxshilayman. Energiya beraman. Men tortman. Bayramlarda quvonch olib kelaman-ki, bu yaxshi tomonim. Lekin shakarim ham, yog'im ham ko'p. Ko'p yesa vazn oshadi. Men tvorogman. Oqsilga boyman, mushaklaringni mustahkamlayman. Suyaklaring uchun kalsiyman ko'p. Yengilman, to'ydiraman. Men malokaman. O'zimning idishimda toza va xavfsiz turaman. Kalsiy beraman-yu, suyaklar uchun foydali. Lekin hammaga ham mos kelmayman.